obyektimiz Sергeli-4 joylashgan 3 xonali uy obzorini olib boramiz reklamasini. Bu xonadon Sергeli-4 boshida 5 qavatli uyi 5-qavatida joylashgan. Xonadon 3 xonadan iborat. 78 kvadratli xonadonimiz. Yo, mana zal ko'rinishi. Zal remontdan chiqqan. Xonadon kapitalni remont qilingan uy. Kirlarda yashaydi. Keyingi xonaga kirib boraveramiz. Mana xonadonni detskisi. Bu ham polni ta'mirdan chiqqan. Detski 5-qavat bo'lganida ham mana tomlar hammasi qilingan. Endi keyingi xonaga yo'l olamiz. Mana yo spalnya. Yo spalnya. Spalning razmeri ancha katta. Mana kataloglari o'rnli qilingan bo'ldi ham. Figura berilgan spalnyada. Juda chiroyli bo'lyapti. Juda zo'r. Jalyuzilar qoladi. Agar kelishilsa bir ikkita jihozlar ham qoladi. Mana xonadonning qurilishi. Burada ham mana katalogda figuralar berilgan. Bu koridor qurilishi. Xonadon bir oy oldin mana tomlari kapitalni, ya'ni remont qildirganlar, uy egalari. Bunda anaqalari ham bor, isbotlari ham bor. Qiziqqanlar uchun videoga syomka qildirib o'zlari rasmga olganlar. Klientlar kelsa, Xudo xolasa ham ko'rsatib beramiz. Hamma rasmlari bilan, videolari bilan. Ondan hech xavotir olmasanglar ham bo'ladi, garantiyalarigacha bor. Yo'q, mana samouzillarimiz kafil terilgan. Yo'li ham kapitalniy remontdan chiqqan samouzillar. Yo'q, xonadonning oshxonasi. Oshxona balkonga ko'chirilgan. Bu yoq mana kabinet. Egalar ziyoli insonlar. Bu yerda o'zlarining medallari bor, kitoblari bor. Böyle o'qimishli insonlar. Hozir dars beradi. Endi kitoblar jivoni qilib qo'yganlar bu yerda. Medallar, sovrinlar. Bu yo'da mana balkon 2/6. Tapchan qilingan. Uzun
o'zbekona kapchalla. Mana bu yoqda balkon. Hamma oynalar alishgan, hamma joy kapitalniy remontdan chiqqan. Tomlardan chakka o'tmagan uy. Shu bilan bugungi obzorimiz tugaydi. Xohlasa qiziqqanlar bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.